Assalamu alaykum sevimli kanlar. Bugün sizlarga mağalaydigan, musobaqalashalaydigan tükli qurt yasashni öğretip qo'yman. Buni yasash uchun nimalar kerak bo'ldi-ki? Qarab baqaylik. Qog'oz. Resim defterlaringlarni qog'ozlaridan ishlasanglar bo'ldi. Defteringlar bo'lsin bo'ldi. Ranglik yasaymasang, ranglik qarang'isilaringlar bo'lsa, ranglik qog'oz qo'llansanglar bo'ldi. Men buni qo'llandim. Oldi bilan 2-20 sm atrofidagi qiyinlikda qatlab olamiz. Qatlab oldim men. Hem de bunu kesimiz. Ben kayıt işletmedim ben. Sizler kayıt işletenler tuttuğunuz kesimediysen Allah ben kayıt işletmeyle katlap kıra boyunca kesip aldım. Hem de kesip ağının teyya buldu. Oturdan hiç katlayayım bunu. Bunu o'ttirdim, qatladik. Endi qatlagan har bir tarafni, ya'ni ishchiga qarata bir qatlaymiz. Bu tarafni qatlab oldim. Bu tarafni qatlaymiz. Endi yana qatlagan har bir tarafni ishchiga bir qatlaymiz. Endi yana buni ishchiga bir qatlaymiz. Bir-biriga qatlaymiz. Endi buni biroz tukli qurib o'xshsin deb bu qirlarini ozroq kesaymiz. Ishchiga qarata yana to'qilib kesaytanglar. To'rt tarafini kesib endi ichib boqaylik. Mana. Mandaq bir tukli qurib paydo bo'ldi. Bu qandoq ma'lg'ando endi? Qarab beqinglar. Buni bir ko'z sizib olaylik, kulgan yuz sizaylik. Men mandaq bir narsa sizib qo'ydim. Meyrami o'zinikiga sisi bo'ldi, Meyra siz eylesin. Endi buni qandoq o'ynaymiz-ki deganda Hümeyraga bir neyç berma, o'zim bir neyç bo'ldi. Biz yasab tayyor qilgan tukli qurtimizda musobaqalashtirib sizlarga ko'rsatamiz. Endi qaysimizning tukli qurti baldur palliga yetib bordiki, biz boshlanish nuqtasidan hozir buni bilan puflab boshlaymiz. Unda biz qarab baqaylik. 1 2 3 Hümeyra'nın baldur badiye, Hümeyra'nın bek yaman çıkıp gitti. Mening baldur yetib bordi bu ketime. Mana shundoq ko'ngilli gap, yaxshi ko'rdinglarmi? Yaxshi ko'rgan bo'lsanglar, uyda o'zinglar yasab beqinglar bo'ladi. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.